بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Rahikayi'nin usul-i itikad ahlisinin olan cemaat kitabından 288. eserde toxtadik. Okuyurken babamız ahl-i bid'at bilen terk, münazaren terk kılış. Bula ben oturmasızlık, bula da hacr kılıştık hakkıdır yani. Ma'mal Ayyub'dan kilitlerdi, Ebu Kilab'a ana bu ayette okurkenler de اِنَّ الَّذ۪ينَ تَخَضُ الْعِجْلَ سَيَنَالُهُمْ غَضَبٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَذِلَّةٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُفْتَرِينَ. يقول أبو قلابة هذا جزاء كل مفتر إلى يوم القيامة أن يذله الله. لكن بني إسرائيل ده بزاق سياسة بزاق صغير جيت كلر باركو وش اللي حقدا كي جا آيات البتة بزاقنا تتوه جلر يعني بزاقنا يسب الله خلف تتوه جلر ولا جا رب لاردن غزب يتاده وحياة الدنيا ده خارلي كيتاده وبرشة تهمت لارده شو نقد جزاء لمس آيات لارده. Yaxshilab bir yerda tafakkur qilish kerak. Tuhmatchilar deganda sizga menga tuhmat qilgan odam emas. Allohga tuhmat qilgan odam. Dinga tuhmat qilgan odam, ya'ni dinda bo'lmagan narsani gapirgan odam. Chunki hozir mana Bani Isroil ham kimga tuhmat qildi? Bani Isroil Allohga tuhmat qildi-da, ya'ni Alloh buzoqqa sig'ininglar deb buyurgan, Musa buzoqqa sig'ininglar deb buyurgan deb o'shani tuhmat qilishdi ya'ni. Demak, bid'atchilar degan qisqa qilib aytganda, tuhmatchilar degandan maqsad nima? Bid'atchilar degan. وكذلك نجزي المفترين degani barcha bid'atchilarni shuna qilib jazolaymiz degan. Ya'ni u jazo nima? Robbilar tomonidan g'azab va hayot dunyoda xorlik. Abu Qilaba aytayaptilar mana. Ana shu qiyomat kuniga qadar bo'lgan barcha tuhmatchilar, ya'ni bid'atchilarning jazosidir. Alloh ularni xorlashligi degan. Hop. Qala Ayyub ra'a an sallam ibn Abi Muti'in qala ra'a Ayyub rajulan min ahli al-ahwa. Ayyub Sixtiyoni bid'atchilardan birini ko'rib qoldi. Bid'atchilardan birini ko'rib qoldi. Shunda qarab turib aytdiki, men shuni yuzida bir xorlikni ko'ryapman degan. Bid'atchini degan. Ko'rasizda unaqa narsani. Masalan, Alloh odamga xor qilib qo'yadi uni. Xorlik deganda masalan o'ylashingiz mumkin, nimasi xor? Yashab yuribdi-ku, maza qilib. Hamma narsasi joyida. Xorligi shunda bo'ladiki, odamga xor bo'ladi. Ya'ni odamlar oldida haligi bir kattalarini oldida qarasangiz, boshliqlarini oldida qarasangiz, shularga yalinib, yolvorib, o'sha bir xor holatda bo'ladi-da, o'shani ko'rasiz ya'ni. Ana shu zillat degani. Nimadir evaziga o'shunday qilyapti, to'g'ri. Uni evaziga nimadir olyapti, lekin baribir xorlik bu ya'ni. Ana shu yuzida bir xorlikni ko'rasiz degan. Hop, shunda mana bu oyatni o'qidim. Innal ladina takhadul ijla sayanaluhum ghadabun min robbihim va zillatun fil hayati dunya va kadhalika najzil muftarin. Odamlarda lekin tarozilar o'zgarib ketganda hozirgi kunda. Masalan, odamlar o'ylaydiki, hozirgi kunda bir inson dunyoda rizq borasidan qiynalib yashasa, o'shanga qarab nima deyishadi? Xor bo'lib yuribdi deydi masalan. Bitta odam hali vatandan quvilgan bo'lsa, xor bo'lib yuribdi deydi. Bitta odam masalan uyisida yashayotgan bo'lsa, xor bo'lib yuribdi deydi. Bitta odam shu pul yo'q bo'lsa, xor bo'lib. Odamlar tarozi shuna qilib qo'ygan. Aslida bu sahobalarning hayoti xorlik emas edi lekin. Haqiqiy xorlik odam hamma narsasi bo'lsa ham, lekin qarasangiz bitta kofirga ham bitta tog'utga ham xizmat qilib, o'shani nima desa xo'p deb, ursa urilib, tepsa tepilib, so'ksa so'kilib o'tiraverish ana shu xorlikda aslida haqiqiy ya'ni. Shuning uchun ham aytilyaptiki, mana bularni yuzida xorlikni taniysan deyapti. Ana shu muftarinlar, ya'ni bid'atchilarning jazosi ya'ni. Qala va kana Ayyub yusammi ahli al-ahwa kulluhum khawarij. Mana Ayyub Sixtiyoniy bid'atchilarni hammasini xavorijlar derkan. Faqat haligi kofir deganlarga emas-da, bid'atchilarni hammasini xavorij deyapti yani. Nega desa, chunki xavorijlar bu ismda har xil xolos deyapti. Ular o'sha vajtama'u al-sayf qilichda birlashgan, ya'ni hammasi bir ularni o'ldirishlik degan. Qilichda birlashgan ular deyapti yani. Hop, qala salam va qala rajulun min ashabil ahvali Ayyub. Bid'atchilardan bir kishi Ayyub Sixtiyoniyga aytgan ekan, sizdan bir kalima so'rayman degan. Ayyub burilib ketyapti deyapti. Yo'q deb burilib ketyapti. Vala nisfa kalima, yarimta kalima ham so'ramaysan degan ya'ni. Barmoq bilan ishora qildi deyapti ya'ni. Yarimta kalima ham so'ramaysan degan.
Yani bu suragende bir narsani ta'lim olaman deb so'ramaydi ular. Bir fitnani qo'zib so'raydi-da. Shubhani aliga, "Men o'g'a nima deysan?" deb turib aliga shubhani qo'zib so'raydi ya'ni. Hop, endi buni inson masalan o'zi bir fiqhni ishlatib, aqlini ishlatib bilish kerak. Shuning uchun hamma so'ralgan narsaga ham javob berilavermaydi ya'ni. Endi masalan gohida aytadi sizga, "Alloh ahdmi so'g'agan, javob ber" deydi-da aliga. Sen shu ilming bo'lsa, sen mas'ulsan, javob berishing kerak. Hamma narsaga javob berilmaydi. Rasululloh ham javob berilmagan hamma narsaga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masalan qancha narsadan so'rardilar, kutardilar vahiy tushligini. Odam bilgan bo'lsa yoki shunaqangi bir hidoyat istagan odam bo'lsa, o'shani javobini bersiz kerak-da siz ya'ni. Bu masalan bunaqangi fitnachiga javob berish shart emas ya'ni. Keyingi isnod G'olibul Qattondan. U kishi aytadilar, "Molik ibn Dinorni tushda ko'rdim" deyapti. Bu Molik ibn Dinor doim o'tiradigan joyda o'tiribdi ekan. Ya'ni masalan, masjiddagi haligi doim o'tiradigan joyida tushda ko'rsa, o'sha yerda o'tiribdi ekan ya'ni. Va barmoq bilan ishora qilyapti ekan. Ikki tur odam bor deb barmoq bilan ishora qilyapti ekan. Ular bilan o'tirmagin deyapti. Shu ikki turlik odamlar bilan. Ular bilan o'tirishlik qalbni buzadi. Hamma musulmonning qalbini buzadi. Birinchisi bid'atchilar, bid'atda g'ulub ketgan bid'atchilar. Ikkinchisi dunyoda zodagon bo'lib yashayotgan sohibi dunyo. U bilan ham o'tirma degan. Nega? Chunki bid'atchi tushunarlik, e'tiqodingizni buzadi. Endi dunyoda mutrif degani haligi zodagon. To'kin, sochin, mazza qilib dunyodagi zodagon bo'lib yashayotgan dunyo sohibi. U odamni o'shanaqa qilib yashashga undaydi u ham keyin. Ya'ni haligi u odam kim shunaqa yashagisi kelib qoladi, yomonga qarab ya'ni. Xosatan masalan ayol kishi bo'lsa agar ya'ni. Shu zaif ularda bunaqa narsa, xosatan shuning uchun ana shu ikki toifa odam bilan o'tirma deyapti. Thumma qala haddasani bi hadha al-hadisi Hakim wa kana rajulan min julasaihi yuqal lahu Hakim. O'sha hadisni menga Hakim ham aytib berdi keyin deyapti. Ya'ni bu tushmasda shunchaki ya'ni bu o'sha Malik ibn Dinordan kelgan haqiqatdan bu shunchaki asar. Qala wa kana ma'ana fil halqati qala qultu ya Hakim anta haddasta Malikan bi hadha al-hadis qala na'am qultu amman kimdan eshitgansan bu hadisni deganda qala anil maqami'i min al-muslimin Timur odamlardan eshitganman. Maqami' degani haligi oyatda keladi va lahum maqami'u min hadid deb ya'ni guruzlar degan. Ya'ni bu kinoya gapki ya'ni quvvatli baquvvat odamlardan eshitganman. Ya'ni e'tiqodi but odamlardan eshitganman demoqchida ya'ni. Ha, bu gap endi bir Molik ibn Dinorni o'zini gapi emas, ya'ni o'zini gap bo'lgan bilan va bu faqat shu bir kimdir aytishi mumkin-da, oyatmi bu, hadismi bu, nima dedi? Bu gap oyat hadis emas, lekin albatta bunaqangi ma'noda oyat hadislar bor. Masalan, Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aynan Rasulullohga xitob qilgan. La tamuddanna aynayka ila mamattana bihi azwajan minhum zahratal hayati dunyoya. Siz biz dunyoda odamlarga qo'sha-qo'sha qilib bergan nozik ne'matga ko'zingizni tikmang degan. Dunyo zinatiga degan. Demak, bu narsa haligi Molik ibn Dinorni gapiga emas, bu oyat bor buni haqida ya'ni. Xuddi shunday bid'atchilar haqida ham masalan ko'p hadislarda o'tdi degan. Hop, endi bunaqa narsalarda Imom Lolikoy masalan salaf solihlarda so'zlaridan keltiraveryapti-yu. Bitta oyat, bitta hadis bo'lsa kifoya-ku deysiz mumkin-da. Yo'q, bitta oyat, bitta hadisni kimlardir kelib oladi-da, sen o'zingcha tushunibsan buni deydi-da gohida. Ana shularga shunaqangi fahmiga raddiya qilish uchun yo'q, biz o'zimizcha tushunganimiz yo'q. O'sha oyat hadislarda mana sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar ham shunaqa tushungan degan ma'noda asar keltiriladi. Asarni foydasi shu aslida. Bo'lmasa aytishingiz mumkin-da, oyat yetadi o'zi. Siz bizga yetadi, lekin ba'zi odamga yetmaydi o'sha oyat, o'sha hadis ya'ni. Kim shunaqa degan turaveradi ya'ni. Keyingi isnod Ishoq ibn Iso aytadi. Molik ibn Anas aytdilar. Imom Molik ya'ni. Mana mashhur gap Imom Molikdan kelgan. Buni ham bir inson o'ziga bir usul qilib olish kerak, asos. Bu Imom Molikdan kelgan rivoyat aytayaptilarki, "Kullama ja'ana rajulun ajdal min rajulin tarakna ma nazala bihi Jibril ala Muhammad sallallohu alayhi vasallam lijadali." Har qachon bir kishi boshqasidan ko'ra tortishuvchiroq kel bo'lib kelsa, biz u tortishgan jidoli uchun Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Jibril nozil qilgan din tarkib etaveramizmi degan. Ya'ni kim kuchliroq chiqsa munozarada, o'shanga ergashib ketaverib, biz Rasululloh dinini tashlab ketaveramiz degan. Haligi gapga yana bir tanbih bo'layapti-da bu. Inson munozarada yutishligi haqlik degani emas bu. Shuni tushunib olish kerak. Ya'ni tortishamiz, kim yutib chiqsa o'shanga ergashamiz. Qanaqa gap bu ya'ni? Kim yutib chiqsa o'shanga ergashamiz. Bilmaymi, boksmi bu ya'ni?
Rasulullah dini qayerda qoladi? Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari hadisda aytib qo'yganlar. La'alla ba'dukum ayakuna alhan bihujjatihi min ba'd deganlar. Ya'ni ba'zida ba'zi odam nohaq bo'lsa ham hujjatni kuchliroq bo'ladi. Mana gap top qochishlikda ya'ni. Shuning uchun ham Rasululloh aytganlar, kimga kim men birodarini haqqini olib bersam, jahannam bir bo'lagini bergan bo'laman degan. Ya'ni bir odam gohida haq bo'lsa ham hujjatda kuchsizroq bo'ladi. Shuning uchun ham ummo aytayaptilarki, kim nima kuchliroq bo'lib kelsa tortishuvda, uni biz tortishuvda kuchli chiqqanligi uchun Jibril alayhissalom Muhammad sollallohu alayhi vasallamga tushirgan dinni ta'kid qilamiz deyapti ya'ni. Xo'p, keyingi isnod yana Imom Malikdan. Bir odam Imom Malikni oldiga kelib so'radi. Faqol aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam palon dedi deganlar dedi. فقال أرأيت لو كان كذا قال مالك شنو فلان دي بوسه بولادم dedi ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana degan ekanlar shunday qilsak bo'lmaydimi deyapti bir bidatchi ya'ni bir masalada masalan Rasululloh gapirib turibdi u aytayaptiki yo'q mana bunday qilsak bo'lmaydimi deb Rasulullohga teskari bir taklif qo'yapti shunda Imom Malik aytgan ekan fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim Rasulullohning amriga xilof qiladiganlar oyatda aytayapti ya'ni fitna yetishlik, ya'ni shirk yetishligidan yoki unga alamlik azob yetishligidan ogoh bo'lsin degan. Ya'ni Rasululloh mana demamda qilish kerak tursa, bu odam kelib moddiy qilsa bo'lmaydimi deb tursa, mana shu oyat unga tushadi deyapti, ya'ni. Qala Malik akullama ja'a rajulun ajdal min al-akhir radda ma anzala Jibril ala Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Har kim boshqasidan talashuvchiroq bo'lib kelsa rad qilaveramiz deydi. Keyingi isnod Abdulloh ibn Maslamah ibn Qanab aytadi. Qala Malik ibn Anas مهما تلاعبت به من شيء فلا تلاعبنك تلاعبن بأمر دينك نما بلان اوينشسين هم دينين ايش بلان اوينشماكين يعني بالاقي شريعت بلان يعني اوزاعي ايتدلر اذا اراد الله بقوم من شر الزمهم الجدل ومنعهم العمل معنى بحاضر كنت ايك ادلم لارديان بالمثال اگر الله بر قومه يمانلك دي اراد قصه ularni shu tortishuvga lozim qilib qo'yadida amalda ulardan man qilib qo'yadi. Kirib olib chatlarda, Facebookda, internetda, yoqda bu yoqda 10 soatlab, 15 soatlab bo'lgan bo'lmagan narsaga yozib, talashib, tortishib, jidolni lozim qilib qo'ygan amal yo'q hech kimda. Aytyapmiz-ku, amal ham quruq odamlarda o'shaning ichida istig'fori ham, tavbasi ham o'shaning ichida bo'ladi faqat ya'ni. Quruq gapda ya'ni amal yo'q, amaldan bir darak yo'q ya'ni. Xo'p يونس بن عبد الأعلى أيتاد قلت للشافعي تدري يا أبا عبد الله ما كان يقول فيه صاحبنا شافعي قاعد شابت يا أبا عبد الله صاحب مز نمر يعني لقين بلا اسم يعني ليس من سعد أتكلم لقين ليس من سعد أيتاردك لو رأيته يمشي على الماء لا تثق ولا تعب به ولا تكلمه قال الشافعي فإنه والله قد قصر ya'ni ahli bid'atlar haqida Lays ibn Sa'd aytganlar. Lays ibn Sa'd kim? Mana Misrdagi faqih, Imom Shofiyni zamonasidagi. Lays ibn Sa'd aytganlar, agar bir bid'atchini suvdi ustida yurganini ko'rsang ham ishonma unga deganlar. Va unga e'tibor qilma hech qachon. Gapirma baribir degan. Suvdi ustida yurganini ko'rsang ham. Shunda Imom Shofiy aytgan ekan, Allohga qasam u kishi ozroq noqisqilik qildi degan. Ya'ni bundan ham qattiqroq gapirsa ham bo'lardi demoqchi ya'ni. U kishi hali ham nima qilibdi, eng qisqaroq qilib gapiribdi degan. Osmonda uchsa ham baribir ishonma demoqchida ya'ni. Innahu vallohi qad qassara degan. Keyingi so'z Imom Shofiydan. Imom Shofiy aytadi. Imom Shofiy bilan bir kishi ahli Iroqdan kelib munozara qildi. Ilmiy kalomga chiqib ketib qoldi munozara qilib haligi mantiqqa o'tib ketdi. Hop, shunda Imom Shofiy aytdiki, "Hada minal kalam da'hu." Mana bu ilmiy kalomdan bu gapingni yig'ishtir degan. Ketmaydi munozarada bu gap deganda ya'ni. ilmi kalam. Yani Imom Shofiy aytganlar, la yabtaliya Allahu al-mar'a bi kulli dhanbin nahaa Allahu anhu ma 'ada ash-shirki khayrun lahu min al-kalam. Alloh bir bandani shirkdan boshqa qanday gunohga qayt mubtalo qilgan bo'lsa ham o'sha kalamdan yaxshi unga deydi. Ilmi kalamga mubtalo qilganligidan yaxshi deydi. Bu odam agarchi kerak bo'lsa o'g'irlik qilgan bo'lsa ham ya'ni hali ilmi kalamga mubtalo bo'lgandan yaxshi deydi. Chunki e'tiqodi buzilib ketadi-da. Naqan ilmi kalamga mubtalo bo'lganda. Yana Yunus ibn Abdul A'la aytadi. Imom Shofiy menga aytdi. Ta'allam ya Aba Musa. Laqad ittala'tu min ashabil kalami ala shay ma zanantu anna musliman yaqulu zalik.
Ey Abu Musa, sen ta'lim olgan, men bu ashabul kalomlardan shunday narsalarni ko'rib qoldimki, musulmon odam aytadi deb gumon qilmayman, deyapti. Ya'ni aralashgan shularga yana deyapti-da. Ilmi kalomda shunaqangi murtad gaplarga. Xo'p. Kana Shafi'i yanha an-nahya shadid an al-kalam fi al-ahwa. Imom Shofiy bid'atchilar haqida gapirishlikni qattiq qaytarardi. Ya'ni bid'atchilarni shular bilan gaplashishlikni. Aytardiki, أحدهم إذا خالفه صاحبه قال كفرت والعلم فيه إنما يقال أخطأت. Bu bid'atchilar shundayki, agar xilof qilib qo'ysa unga biri kafir deb qo'yadi, qutiladi. Kofir bo'lding deydi. Nima deysiz keyin unga? Aslida ilm esa xato qilding deyish bo'ladi, deyapti. Ya'ni bu bid'atchilarda bir turlarida shunaqa-da, ya'ni ba'zi narsa xavorij sifatlar. Ular bilan tortishsang, shu kofir bo'lding deydi, oxiri keyin hali tortishsang foydasi qolmaydi, deyapti-da. Shuning uchun aslida ilm shuki, أخطأت deyishligi, ya'ni xato qildi deyishligi. أبو ثور هذا سمعت الشافعي يقول ما ترد أحد بالكلام فأفلح برارك شيء كلامك شنغب يتقير شمجان فأفلح دي. يعني ترد ديجنا مقصد شنغب شنغب يعني. حدثنا الربعي قال رأيت الشافعي وهو نازل من الدرجة وقام في المسجد يتكلمون في شيء بشيء من الكلام. إمام شافعي زندان شكي سلر مسجد بالقوم ilmi kalom haqida gaplashib o'tirishibdi, falsafa bilan. Imom Shofiyga qichqirdilar, aytdilarki, imma an tujaviruna bi khairin va imma an taqumu anna. Yo yaxshilikcha o'tirasizlar, yo turib ketasizlar bizdan, degan. Mana shu imomlarda o'tgan zamonlarda bir munkar bo'lsa, ya'ni odamni bir aytishlik bo'lganda, ya'ni hozirgi zamonda esa odamlar o'tiraveradi, keyin orqasidan gapiradi. Odamlarda bu qo'rqoqlik bu, ya'ni. O'tiradi-o'tiradi-da oldida, keyin chiqqandan keyin orqasidan gapiradi, ya'ni. Ya'ni bu Mushofiy aytayaptiki, yo o'tiringlar, o'tirsanglar yaxshilikcha turib ketinglar amallaring, deyapti. Hop. Qala sami'tu Bishr ibn al-Walid al-Kindi yaqulu sami'tu Abu Yusuf yaqulu man talaba al-mala bil kimya aflasa va man talaba ad-dina bil kalami tazandaqa. Kim kimyo bilan pul topaman desa, xona vayron bo'lib ketadi. Portlatib yuboradi bir joyda bir kun. Kimyo bilan pul topaman desa, ya'ni haligi modda yasay man bilmoq qilaman deb xona vayron bo'ladi, yonib ketadi. Kimyo bilan pul topib bo'lmaydi, deyapti. Yani. Endi bu ham haligi g'olibiy narsani aytyapti-da, o'z zamonasidagi. Bunaqangi laboratoriyalar boshqalar bo'lmaganda endi vaqtda ehtiyotni olingan. Hozir ham hattoki ko'pki, ya'ni portlab ketadi, butun zavod bilan yo'qolib ketadi. Yani. Va kim agar ilmi kalom bilan din topaman deb olsa, bu zindiq bo'lib ketadi, deyapti. Endi tasavvur qiling, mana ash'arilik, maturidiylikda shusiz aqida topib bo'lmaydi. Ularda usuli shunaqa, ya'ni mantiqsiz, ilmi kalomsiz sen aqidan o'rgana olmaysan, deydi. Yani. Halbuki imomlar aytayaptiki, mana bu zindiq bo'lib ketadi, deyapti. Yani. Zindiq murtad deganida, mantiq degan, murtad degan. Bu Abu Yusuf ish qilib Abu Hanifani shogirdi emasmikan? Keyingi isnod qola سمعت علي بن المديني يقول علي بن المديني دان علي بن المديني ايتاد لار من قال فلان مشبه علمنا انه جهمي انا كم فلانچه مشبه دب گپرسا بلامز كي او ادم جهمي مثلا ام تيميان مشبهه بوگان ديش بيراد يو انا اشاري ما توضيح لار ام تيميان مشبهه بوگان بيراد يعني كم بر اللهن صفاتلارن اثبات قيلاتگان ادمگه قراب توروب سن مشبه سن اللهن بندگي مخصوص قوشت قويدين ديسا اوزي جهمي بولادو ديپ ya'ni jahmiylarda u shu gapni ko'tarib olgan, mushabbih hadislar degan gapni, ya'ni odatda jahmiylar ko'tarib yuradi. Haqiqatan qarasangiz ham Allohning quli, mana bunaqa, mana quli bunaqa degan odamni bir topolmaysizda, unaqa odamni, ya'ni topolmaysiz. Yoki bir topsangiz ham toifa emasda ular, bitta ikkita odamlar, ya'ni mushabbihlar toifasi qirilib yo'qolib ketgan, ya'ni. Shuning uchun ham aytayaptiki, kim ko'rinsa haligi oyat sifatlarni isbotlasangiz, hadislarni isbotlasangiz, sizga qarab sen mushabbih hasan deursa, bilingki o'zi u kim? Jahmiy bo'ladi. Chunki jahmiylarning e'tiqodida Allohning ism sifatlari isbotlanmaydi-da. Shuning uchun jahmiy bo'ladi, deyapti. Va man qala fulanun mujabbir alimna annahu qodari. Kim faloncha jabariy deb yurganini ko'rsak, bilamizki o'zi qodari, deyapti. Ya'ni siz masalan hali Allohning qudrati borligini, Allohning xohishsiz banda xohlamasligini isbot qilsangiz, sizni qodariyga kelib jabariyga chiqaradi-da. Qodariyga kelib sizni nimaga chiqaradi? Jabariyga chiqaradi. Ya'ni jabariy nima deganin? Sen bandani majbur demoqchisan, Allohning xohishi bilan bo'ladi hamma narsa demoqchisan.
deyuvchilar jabariga chiqaradi. Aslida siz unday demoqchi emassiz. Lekin doim shunaqada masalan. Odamlarga hozirgi kunda shunaqa asos bor-ku, ya'ni masalan kerak o'rinda takfir qilishlikni odamlar nima deydi? Xorijlik deb biladi. Endi kerak o'rinda takfir qilmasangiz murjiysiz deydi ya'ni. Xuddi shunaqa demoqchi-da. Oldingi zamonda fitna lekin bunda bo'lmaganda, oldingi zamonda fitna nimada bo'lgan? Ana shu Jahmi mushabbiha yoki jabari yoki qadari fitna shunda bo'lgan ya'ni. Man qala fulanun nasibi alimna annahu rafizi. Kim falonchi nasibi desa bilamizki u rafizi o'zi. Ya'ni nasibiylar Ali radhiyallohu anhu va kishining zurriyatiga qarshi bo'lganlar, ahli baytiga. Nasibiylar. Ali Muaviya radhiyallohu anhu tomon bo'lib olib, mutlaqo bu tomonga qarshi bo'lganlar. Shiyalar ziddi ya'ni. Shiyalar nima? Ali radhiyallohu tomon bo'lib olib, mutlaqo u tomonni la'nat deydiganlar. Shuning uchun ham endi masalan shiyalar bizni nasibi deydi. Abu Bakr, Umar radhiyallohu anhu ni biz imom deganimiz uchun, Usmon radhiyallohu anhu ni va Ali radhiyallohu anhu ularni biz haliga shiyalarga o'xshab kofir demaganligimiz uchun ular bizni nasibi deydi. Ya'ni sizlar ahli baytga zulm qilgan o'sha nasibiylardansizlar. Aslida biz nasibi emasmiz. Faqat ya'ni sahobalarni o'zini o'rniga qo'yadigan ahli sunnat jamoamiz. Shunday qilib qisqasi bu yerda bir narsaga ta'minot beryaptiki, hamma bid'atchi o'sha muqobil tarafga insof qilmaydi demoqchi ya'ni. Haqiqatda shunday. Hamma bid'atchi muqobil tarafga insof qilmaydi. O'rni kelganda takfir qilsangiz yuqoridagi xavorij deydi, o'rni kelganda takfir qilmasangiz murji deydi, o'rni kelganda sifatlar isbot qilsangiz mushabbiha deydi, o'rni kelganda isbot qilmasangiz jahmiysan deydi. Ana shunaqangi haligi bid'atchilar keyingi toifaga bir insof qilmaydi ya'ni. Shuning uchun ham Alloh taolo shu narsani bizga ta'lim berish uchun insofdi. Qur'onda yahudlar, nasroniylar haqida kitob qilib ham keyin oxirida oyatlarda keltirib nima deydi? Laysu sava deydi o'shalarga. Hammasi birmasdi ularda ham deydi. Hattoki o'shalarga ham insof qilganda yahud deyverib, xuddiki bir yahudlar ichida bir yaxshi odam bo'lmagandek tarixda. Tushunib qoladi-yu go'xda inson. Nima qilmas deydi-da, ya'ni ular ichida yaxshi odamlar bo'lgan ya'ni tarixda. Xo'p. Ahvolana Ahmad ibn Ali ibn Lal al-Faqih qala hadasna Abdurrahman ibn Hamdan qala kana ma'i rafiqun bitarsus وهو أبو علي بن خالوي وكان معي في البيت وكان قد أقبل على كتب السوري والأنطاكي وأصحاب الكلام في الرقة. بر أشلون بارد ذي أبد أبو علي بن خالوي ديجان يدوم منهم أطرارد ذا سوري أنطاكي ديجان فلسفة شلر ذا بلا فلسفلر. فلسفلر ذي كتاب لارك خراب أطرارد يعني أخو أطرارد شلر أصحاب الكلام كتاب لارك أخو أطرارد رقة ذا. من أن قايتارد مشون ذا رقة جاي يعني. Raqqaga raqqa yani. Suriyadagi. Men uni qaytarardim. Ana shu kitoblarni o'qimadim, filosoflar kitoblarini. U bo'lsa tiyilmas shu narsadan. Hatto bir kun keldi meni oldimga. Men tavba qildim dedi. Men tavba qildim, bo'ldi. Shunda men aytdimki, ahadasa shayna, biror gap bo'ldimi? Nimaga tavba qilding? Men o'zingni tavba qilib qoling. U aytdiki, ha, nimadir bir narsa bo'ldi dedi. Shu kechada men tush ko'rdim, tushimda bir uyga kiribman, o'zimizning uyimizga kiribman. Misk hidini topibman uyda ichidan. Faja'altu atatabbi'u ro'ihata. Hidni izlay boshladim, qayerdan chiqyapti misk hidi deb. Hattoki qarasam, siyohdondan chiqyapti ekan degan. Shunda bildimki, yaxshilik hadisda ekan degan. Siyohdondan chiqyapti deganda, ya'ni o'sha zamonda ulamolar, muhaddislarni haligi quroli bo'lgan siyohdon. Qayerda bo'lsa siyohdon ko'tarib yurgan pat bilan. Kimdan hadis eshitib yozib qo'ygan. Shu bu muhaddislik alomati bo'lganda siyohdan ko'tarib yurish. Muhaddislik alomati bo'lgan. Shuning uchun ham hali siyohdondan chiqyaptigan hid deganda nimaga ishora bo'lyapti? Ya'ni ilm o'sha siyohda ekanligiga, ya'ni hadisda ekanligiga, u mantiq kitobda emas ya'ni. Shunda bildimki, yaxshilik hadisda ekan deyapti ya'ni. Endi biz aslida sufiylarga o'xshab tush bilan hukm qilmaymiz. Kimda mumkin nima endi tush bu. Aslida bu yana aytayapmiz, bu shunchaki bir ta'kid ustiga ta'kid xolos. Ya'ni haligi shuncha oyat hadislarga qo'shimcha bir ta'kid ya'ni. Xo'p, keyingi isnod. Ahbarani Ahmad ibn Ubayd qala haddasana Muhammad ibn Husayn qala haddasana Ahmad ibn Zuhayr qala Mus'ab ya'ni Zubayri. Mus'ab Zubayri aytadi. Nazarani Ishaq ibn Abi Isroil Ishaq ibn Abi Isroil men bilan talashdi. Aytdiki, la aqulu kaza, men falonda demayman deb bir narsani, ya'ni Qur'onda bir rad qilyapti-da. Men u bilan tortishdim. Faqala alam aqul ala shak, men shak usta aytmadim dedi. Lekin men
sukut qilaman, qavmi sukut qilgandek. Ya'ni yuqoridagi o'sha Mus'ab Zubayr aytibdiki, talash tortishgandan keyin men sukut qilaman, demak talashmayman dedi. Fanshatuhu hadha shi'ra, unga mana shu she'rni aytib berdim, unga yoqdi deyapti va katabahu, yozib oldi. Bu she'r aytilgan 20 yil oldin aytilgan she'r. Ya'ni bu Mus'ab Zubayri Zubayr radhiyallohu anhu ning zuriyatida bo'lgan nabirasi bo'lgan kishi, ya'ni o'sha kishi mana shu she'rni aytib berdi deyapti. Yani. Nabirasi yoki nabirasi ya'ni. Yoki nabirasining o'g'li ham. She'rda aytayapti: "Aqudu ba'dama rajufat 'izami va kana al-maut aqraba ma yalini, ujadilu kull mu'taridin fi khasimin va aj'alu dini dinahu gharadan li dini." Men endi o'tirib olib suyagim murtlashgandan keyin, o'lim menga eng yaqin narsa bo'lgandan keyin har qanday e'tiroz bildirib talashib kelgan odamdan tortishaveramanmi deyapti. Ujadilu kull mu'taridin khasimi va uning dinini dinimga g'araz qilaveramanmi? Ya'ni nima u dinimni uni diniga almashtiraveramanmi? Kel tortishsa ya'ni. Va atruku ma alimtu li ra'yi ghayri va laysa ar-ra'yu kal ilmi yaqini. Men o'zim bilgan narsani boshqaning ra'yi uchun tark qilaveramanmi nima? Ya'ni masalan, siz o'zingizga xohida Qur'ondan, oyatdan, hadisni bilasiz, o'qib, sahobalar so'z bilan bilasiz. Endi bitta odam kelib sizga shubha tashlasa, o'zi bilgan narsani shubhalanib qolaverasizmi ya'ni? Ya'ni siz masalan, oyat, hadisdan sahobalarning fikriga ko'ra yaqin bilan tushundingiz, to'g'rimi? Aniq ya'ni. Ha, uni tashlayotgan shubhasi esa sizga nima u? Gumon. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Gumon yig'ishdi deganlar. Ta'min yuri bu deganlar. Shuning uchun aytayapti-da, men nima? O'zim bilgan narsamni boshqani gapi uchun, ra'yi uchun tashlayveramanmi deyapti. Aslida u ray aniq ilm singari emas-ku deyapti. Wa ma ana wal khusumatu wa hiya lubsun yasifu fi shimali wal yami fi al-yamini. Men va talashish bu bir chigallik, insonni chapga qarab unga qarab buradi, buradi deyapti. Faqat sunnatlana sunan qawamun yalhan bi kulli fajin aw wajini bu shirgan. Jini emas, wajini bu shirgan. To'g'ri kelmadi. Wajinmisizda? Wajin bu shirgan. Ana shu nima degani bu? Bizga bir to'g'ri sunnatlar sunnat qilib berib ketilgan. Bu yo'l ko'rsatadi barcha chuqurliklarda ham vajin degani qirg'oq, toshliq yer degani. Toshliq yerlarda ham. Ya'ni hamma qiyinchiliklarda bizga sunnatlar yo'l ko'rsatadi, deyapdi. Faj chuqur yo'l degani. Vajin esa qirg'oqdagi, hali sohildagi toshliq joy degani. Ya'ni qisqasi hamma yo'lda bizga yo'l ko'rsatadigan sunnat bor demoqchi. Va kanal haqqu laysa bihi qafa'u ag'ar ka ghurratil falaq al mubin. Haq hech maxfi emas. Haq ag'ar degani yorqin. Xuddiki falaqni g'urrasidek aniq yorqin. Ya'ni tongni yorug'ligidek haq aniq yorqin deydi. Va ma avaz lana minhaju jahmin bi minhaj ibn amina al amini. Bizga bu jahmilar minhoji ivoz bo'la olmaydi. Ibn Amina amin bo'lgan zotni minhojidan. Ya'ni kimni minhojidan? Ibn Amina degani Rasululloh nazarida deyapti. Fa amma ma alimtu faqad kafani va amma man jahiltu fajannibuni. Mana shu deb ma jahiltu bo'lish kerak. Fa amma ma jahiltu, man jahiltu emas. Ya'ni men o'zim bilganim yetadi menga. O'zim bilib olaman men, ya'ni kerak bo'lsa deyapti ya'ni. Va amma ma jahiltu, bilmagan narsamda bo'lsa meni chetlab o'tib ketaveringlar, bilib olaman o'zim. Tavallaman. Fa amma ma jahiltu fajannibuni. فَلَسْتُ بِمُكَفِّرٍ أَحَدًا يُصَلِّي وَلَا أُجَرِّمُكُمْ أَن تُكَفِّرُونِي. Namoz o'qigan odamni men kofir demayman, ya'ni boshqa riddalar ko'rinmasdan turibdi, har narsaga hali xorijlarga o'xshab kofir deyurmayman. Va meni kofir desanglar, men sizlarni jinoyatchi demayman, qo'llaringizni kesib kofir deyuringlar ya'ni. وَلَا أُجَرِّمُكُمْ أَن تُكَفِّرُونِي deyapti. Ya'ni meni kofir desanglar, sizlarni men jinoyatchiga chiqarmayman. Bu gap, bu she'r aytayapmiz-ku, Mus'ab ibn Zubayr, Zubayr roziyallohu anhu nabirasidan tomonidan aytilgan gap bu. Ya'ni u tobiinlar zamonida aytilgan gap. Va kunna ikhwatan narmi jami'an va narmi kull murtabin zonini. Hammamiz bir birodarmiz, hammamiz bir ruhdan kam otamiz va hammamiz gumon qilgan shubhachilarga bir qilib kam otamiz, ya'ni bir qarshi turamiz deb. Fa ma barihat takallufu an tara'at bi sha'ni wahidin farraqa shu'uni. Takalluf doim ko'rinib kelgan jamoatga, ishlarga firqa solgan kishilarning chanida fa ushaka an yakhiru imadu baytin va yanqati'u al-qarinu min al-qarini. Yaqinda bu uyning ustuni yiqilib asrlar avvalgi asrlardan uziladi deyapti. Ya'ni haqiqat yo'qoladi demoqchi. Qisqasi talashuvni tark qilishlik haqida bu she'rni avval. Shuning uchun keltirdi ya'ni. Qala Mus'ab ra'aytu ahla baladina, ya'ni ahli al-Madina yanhauna 'ala al-kalam fi ad-din deyapti. Qala Mus'ab va balagani an Malik ibn Anas annahu kana yaqul, Malik aytardi ya'ni. Al-kalamu fi ad-din kulluhu akrahuhu. Dinda ilmi kalomni hammasini yomon ko'raman degan. Va bizning ahli baladimiz ham yomon ko'rib kelishgan.
Kaderilerde, cahmilerde fikrini boş mu yoksa gelirlerdi. Ve la uhibbul kelama illa fi mekâne tahtahu amel. Tegide amel bugün, nerse de yine telaş tortuşluk joiz deyipti. Ana bu, yani içi bir dibizge, telaşış tortuşluk meselesi de nemen joiz deyipti. Tegide amel bugün meselede telaşın tortuşluk deyipti. Yani fikhi meselede. Fikhi meselede münazarege vurum var. Yani yetişlik gerek onu. Ama Allah hakkı da gelpirsizlik çekilirse, bunu sükut kılış gerek. لأني رأيت أهل بلدنا ينهون عن الكلام في الدين إلا ما كان تحته أمال. إما مالك يتبلك çünkü من شهرimiz أهلني كورجم من كي دين ده جاب كوبيترش ليدان قايتار شرده إلا تكيد أعمال بوجن مسألة لدرجة جابر دي شرده. يعني إيش تخطق؟ يعني نما تكيد أعمال بوجن مسألة في خير مسألة لار يعني. بس ما مسألة ترش ما ديجن. شهرimiz أهلني كوردم ديجن ده إما مالك كم نظرة تيم؟ أهل مدينة نه؟ Yani Madina ahli İmam Malik şu kişilerde amelini amel etsene kendi yani. Hop, Süfyan'ın dünyayı neden kirlendi? Süfyan'ın dünyayı neden kirlendi? İbn-i Şuhrum'a etkenek yani. İzâ kultu ceddu fil ibadeti vasbiru asarru ve kalu lel husumet afzalu. Eğer ben ibadet getirişiler, sabır kililer desem, onlar kayserlik kılıp turu alıp, yok, husumet afzal diyecektik. Yani şu Yani oturup iki saat telaş kayınan, oturup iki rekat bir namaz okuduysanız, yani yok telaş afzalliydi de. Halbuki geplerde hüccet kıvalladı kim bunlar. Yani İmam Ahmet'ten kigen rivayet bu. İmam Ahmet etkiler. Kişi mihrab kikri alıp uyudu, namaz okuyken afzal mı? Yok ki çıkıp bidat ahli hakkında geplerken afzal mı? İmam Ahmet'ten soruluyken de. İmam Ahmet şunu da etkiler. Eğer uyuyken kikri alıp namazını okusa, paydası kim gönü? Uzu ya. Lekin eğer çıkıp durup taşkarıda Bana bu bidatçılar bilen rad kılıp ularga şüphalarını rad kısa paydası ümmet gedigen. Çünkü elbette taşkaya çıkıp bidatçılarga rad kıyken afzal digen. Şunu indi hazır bazılar man haşkı oygen. Birincisi bu İmam Ahmet de gap bu. Biz gibi de ayet yok ki hadismez. Yani şuna çıkışı mükünmez bugün. Şu gapta İmam Ahmet etken bulsa bana ona kayın gaplar diye bana onlarken yüzlerken imamlar etken. Biz adamlarda muamması altın topkendik bitti imamını bir sözünü ovaladı da indi şunu bütünlük bir man haşkı ovaladı. İkinciden bunu etkenliğini uğrayan bu. Şu gapta aytgan İmam Ahmet o'zi ham mana usul sunna kitobida bizni usullarimizdan biri İmam Ahmet nima deganlar jidolni tark qilish deganlar usul sunnada hali biz o'qiymiz uni mana kelasi bo'pti talashlik tark qilish deganlar endi nimaga bir o'rinda İmam Ahmet tortishlikka ijozat beryapti bir o'rinda talashlikdan qaytaryapti hammasini o'zining o'rni bor talashishga yaroqli odam talashadi ilm diyonatda bir mutamakkin bo'lgan odam taqvoda mutamakkin bo'lgan odam talashadi ya'ni Talaşıp, hadeden aşıp getirip, çiğereden çıkıp, fücurgu gitmeyi deken adam talaşıyordu. Yani bu, üçüncü adamın uzun ipli olmayıydı. Onası hem komedi, otası hem komedi, soku orada şerli akıllı yıkılıp, adamlar da hazır gündeki talaşı bulman şuna kokuyor. Yani. Şunun için hem, bunu uzun oranına koyuş gerek. Hatta yaptı ki, ben adamlar gibi, şunun için ibadetini kıyın, sabır kılıp, desem, onlar kayserlik kılıp, yok talaş yapsaydı, turu var diye. Khilafen li ashabin nebiyyi ve bid'aten ve hum li sabilil haqqi a'ma ve ecehalu. Peygamberimiz sahabeleri ki hılaf kılıp bir daha çıkardı bunlar diye. Bunlar hak yolunda ki kurlik kılıp cahillik kıladı. Ve zükira enne feten min ashabil hadis enşede fi meclisi Ebi Zür'atel Razi radiyallahu anhu hadihil abiyat hastahsanaha ve ketabtu anhu. Bir kişi ashabil hadislerden bana şu beytte etkinekken. Dinu nebiyyi Muhammedin akhbaruhu ni'mel matiyyatu lil feta atharuhu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dini haberleri kandı yakşı ulu ve asar ki yigit kedi yaptı. La ta'udilenne anil hadisi ve ahlihi farra'yu leylun vel hadisu naharuhu. Sen hadis ve hadis ahliden burulmakin. Ray tün busa hadis kündüzü de yaptı. Ve la rubbama galat el feta athar el huda ve şemsu bazigatun lehu anvaruhu. Gahda kişi hidayetli eserini yukatıp koyadı. Kıyaş yorgun çıkıp, nurlara çıkıp durgen bu zaman bir akıda kişi yukatıp koyadı. Rayge birildi makşe. Yukarıge bağındadı şey. Mutarif Müşi Khir etendir. Kale, لو كانت هذه الأهواء كلها هوا واحدا لقال القائل الحق فيه فلما تشعبت واختلفت عرف كل ذي عقل أن الحق لا يتفرق. Aytibdi ki bid'atlar agar bitta bid'at bo'lgandaydi kimdir aytishi mumkin edi da haq shunda deb chunki bitta shu mana deb. Lekin bid'atlar bid'at bo'lib firqalanib ketavergandan keyin ixtiloflashib
همه بر عقل بر آدم بل قوگن که حق او فرقلن فرقلن که طور میده حق یعنی چون چون مهتی یبتی که یعنی فرقلنگنلیک بدت لرده شو اونزه هم بر علامت یعنی بدت لگی مثلا خدر ایلرده پلان خل طایفه چیف کتی یا که شیه لرده من پلان خل طایفه چیف کتی یعنی شو فرقلنگنلیکن اوزه بر دلیل که حق مست دیمه گلو یعنی خب ابو سلیمان رومی ایتر دعوتو ذات لیلتین للمسلمین بر کیچه مسلمانلرگه دعا قلدم یعنی مسلمانلر حق گه دعا قسم کین اونین کی کسدن بر ندا کلدی بو دعالرین اوزگرتیرمگان المشتیرمگان کیشیلرگه دیلدی دینی اوزگرتیرمگان دینی المشتیرمگان کیشیلرگه بو هم اندی بر صوفیلرده گپی بو بیزگه یعنی اساس ماس چقانقانگه بیزگه یعنی قیسقاسی بونقانگه من حج بولیشی اوچون اوچی کسدن ندا کلیش شرط ماس بو نرسه معلوم یعنی اوز حقیقتن مسلمانلرده حقیقه دعا قسیدی مثلا شوند آقا مسلمانلرده که یه دوتر فیزه اوزه اوچی کسیدن ندا کلیشی نما پایده است با مسلمانلرگه بو گپ بود یعنی شونه چون بویرده یعنی بو گپلر همه اساسی هم اورلی بولور میدی یعنی والله علمه اشه توختیمز کلیس با اماملرده سفیان ثوری امام شافعی امام احمد امام مالک و باشقه امام بخاری شونه لرده اعتقاده